bo'linadi ko'zga ko'rinmaydigan tirik mavjudotlar mikroblar deb nom olgan yunoncha mikro so'zidan olingan bo'lib kichik degan ma'noni bildiradi mikroblarni mikroskop ostida birinchi bo'lib bundan uch yuz yil muqaddam gollandiyalik olim levinguk ko'rgan mikroblar orasidagi eng katta guruh bakteriyalardir hozirgi zamon yorug'lik va elektron mikroskoplari yordamida kattaligi bir millimetrning o'n mingdan bir bo'lagini tashkil qiladigan eng mayda bir hujayrali organizmlarni ham ko'rish mumkin bakteriyalarning ikki ming va yigirma ming marta kattalashtirilgan tasvirlari ham mavjud bakteriyalar hamma joyda bor ularni havoning yuqori qatlamlaridan ham chuqur yer osti va tuproqdan arktika muzliklariyu cho'llardagi qizib yotgan qumlardan ham topishimiz mumkin ular tirik va o'lgan o'simliklar hayvonlar hatto odam organizmida ham uchraydi bakteriyalar ayniqsa go'sht baliq sut sabzavot va mevalar kabi oziq ovqat mahsulotlarida juda tez o'sadi bakteriyalarning tuzilishi xilma xilligi faoliyati va ular vujudga keltiradigan turli tuman o'zgarishlar bilan mikrobiologiya fani shug'ullanadi bakteriyalarning tuzilishi va hayoti bakteriyalarning tuzilishi bilan maktab sharoitida tanishish uchun eng yaxshi yo'l ularni ishlov berilgan pichanda o'stirishdir buning uchun pichan mayda mayda qilib qirqilib idishdagi suvga solinadi va qaynat qorong'u iliq joyda saqlanadi oradan bir necha kun o'tgach idishdagi suyuqlik betida yupqa parda hosil bo'ladi bu bakteriya hujayralarining koloniya deb ataladigan to'plamidir shu suvdan buyum oynasiga bir tomchi solinib usti qoplag'ich oyna bilan yopiladi va preparat mikroskopning katta obyektivida kuzatiladi bir tomchi suvda ko'ringan mavjudotlar orasida bir birtalay ingichka tayoqchalar ham ko'rinadi bular pichan bakteriyalaridir agar pichan bakteriyalaridan bittasi sinchiklab qaralsa uning faqat bitta hujayradan iboratligi aniq ko'rinadi bakteriyalarning hujayrasi faqat yupqa qobiq va uning ichidagi yarim suyuq sitoplazmadan iborat bakteriyalar hujayrasida mag'iz aniq ko'rinmaydi bu esa ularni dastlab paydo bo'lgan